Aha, akamon qarang. Gap so'zi ukam. Naborot bunga qo'yilgan emas, olib turib sotib olsa ham bo'laveradi deyapti. Qarang aka. Unaqa inomarkalarga chiqqan monitor, Malibu barlarga to'g'ri qo'yilgan. Hurmatli vatandoshlar, xudo xolasa mana Andijon mashina bozoridan Cobalt so'ragan akalarimizga davom etaveramiz. Xudo xolasa mana iyul oyining qizg'in kunlarida 2022-yil kraskasi toza. Yo'q. Orqa bagaj bilan eshigida pet. 2022-yil orqa bagaji bilan eshigida petnosi bor, qolgan joyi toza. Generalni beramizmi? Beramiz. Dokumentga gen davernis berilaveradi. Va mana avtomobilda motorini ham holati akalar. Qarang. 4-pokoleniya propan, ABS, konditsioner, motor zayishda bor. Motor hadovi qanaqa? Konditsionerlar ishlaydimi? Konditsioner ishlaydi, motor hadovilar zo'r. Zavodskiy original diskada 4 ta yumshoq balon kuzga to'g'ri xizmatingizni qiladi. 117 ming yurgan 2022. Mana qarang aka. Rullariga cruise control, multi sistema qilgan, Malibu bar qo'ygan. Undan tashqari monitor holatlar yomon emas, xudo xolasa. Moshning holatda turibdi. Endi narxini asosiy joyi narxida. Mana aka, ortidan ko'rinishi. Mana aka. Oldin metan qo'yilgan ekan, propan gazi va qozonni holati. Hermetikalar tiniq holatda. Xo'p. Ana endi buni narxi qiziq. Ha aka. Narxini necha deymiz endi? Qo'shilsa beramiz. 2022 117 ming yurgan, orqa bagaj bilan bitta orqa eshikda petno bor dedingiz. Oldi eshikda petno. Ha, oldi eshikda. Orqa bagajda и oldi eshikda. Xo'p, generalni chiqadi. Nima hujjat bo'ladi? Qancha bermayapsiz? 9 ga bermadim. 9000 dollar naqd pulga bermadingiz. Qo'shilsa berasiz. Qo'shilsa beramiz. Xo'p, variant imkoniyati qanaqa? Kamini kutamiz, 1-2 oy. 1-2 oyga bo'lsa kutaveramiz. Barterchi. Barter bor. Barter ham bor. Bank yo'q, hamma. Bank yo'q lekin. Telefon nomer 99 767 0024 0024 raqamlariga murojaat qilib qolgan ma'lumotni o'zida oling. Albatta aka bizga like bosib, Sharxon kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, davom etaveramiz. Sharxonniki ham. So'z yo'q. Xo'p. Gap so'z, mexanikami? Kakrasda mexanika ishqibozlariga hurmatli vatandoshlar, navbatdagi Cobalt xudo xolasa 2020 kraskasi toza. Dokumentga gen chiqaveradimi? Nima hujjat? Dokumentiga generalni davernis onlayn xudo xolasa bo'laverar ekan. Narxini kelishsa bo'ldi ukam deya. Avtomobilda motorining holati. Bu tomonda ABS, konditsioner, propan gazlari bor, motor hadovoy zo'r. Konditsionerlari ham zo'r ishlaydi. Avtomobilda 4 ta zima letniy balonlarga qo'yilgan. Xo'p, yurganiga kelsak 165 ming probeg. Mana aka. Torpedkalarning holati. Xo'p, sidinalarimiz, sastenalari yo'lin bo'lmagan. Evakuator polik tashalibdi. Arqa kapot knopkamizni ko'rmayapman. Mashina start stop ekan. Va mana ortidan ko'rinishi. Kalt o'zida emasmi? Start stop ekanmi? Oho, ha mana aka 60. Nechtalik endi akalar? 80 talikmikin? 80 talik menimcha propan zapaskalar turibdi. Xo'lasa bitta nima bilan mexanik ekani 1000 kilometrga yaqin yuraveradi aka. Bitta to'ldirib olasiz. Toshkentga g'izillatib 2 marta olib kelib qo'yarasiz-da. Xo'p, 165 ming yurgan 2020 ikkinchi paysi mexanika kraskasi toza, generalni beriladi, konditsionerlar yaxshilash ishlab turibdi deyapti. Narxini necha pul deymiz? 9000 so'rayapsiz. Kami bor. Xo'p, naqd pulim faqat naqd bo'ladi. 1-2 oyga yetmasa kelishamiz. Barterga ham bor. Telefon nomer 99 767 0024 ushbu nomerga telefon qilib qolgan ma'lumotni akamiz o'zi bilan kelishaverasizlar. Gap yo'q aka, bozoringizni bersin. Xo'p, bu sotildimikin bu? Ohoy! Aka, omadli xarid. Bu sotildimi, sotilmaydimi? Aka, qo'yarmi? Men qo'yarsa kerak. Ha, sotilgan. Ha, qo'yar ekan, qo'yar. Sotilgan bo'lganda zo'r bo'lardi akalar. Like bosib qo'ying, davom etaveramiz. Aka. Hayrat aka, bering endi. Qo'ying, uni demang. Aka men turib, mana shu aytgan gapi bilan qo'shmadim. Yarim qiling degan uchun qo'shib yubordim aka. Qo'shib olyapman, hali ijolat olaman, sotyapman men dedi. Men mana hozir qo'shmadim. Mana shu aka gapirdi. Yarim qo'shib bering deb qo'shdim aka. Aka to'g'ri aytyapti. Bering aka. Gap yo'q. Ko'rasizmi aka, mana usti o'qiganlar ham foydasi bo'ldi.
Nechinchi nechi pulga bo'ldi qayerdagi? 2019 69 ming yurgan. Aha. 8150 ga. Mexanika. Mexanika Top toza. toza. Ha, top. Gap yo'q. Aka yaxshi kunlarga meni. Pioner kolonkalari. Mana akalar, bugun xudo xolasa mana o'zini tanishiga yengilroq qilib beribdi. Olib sotarga bermagan narxida beribdi akalar. Gap yo'q. Xudo xolasa like bosib qo'yasizlar, hammamizga mana shunaqa oson savdolar nasib qilsin. Xo'p, to'rtta balonlarni ham kim o'zimiz yangi qo'yib qo'ydik deyishdi. Ana aka salonlarni ham ko'ring, 69 ming yurgan. Dokumentini ham bugun qilib berishar ekan xudo xolasa. Akalar, albatta like bosib qo'ying. Andijon mashina bozorida 25-iyulda bo'lgan savdoni ko'ringlar. Kanalga ham obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xo'p akalar, davom etamiz. Oho akalar. Bo'ldi gap yo'q. Davom etamiz hurmatli vatandoshlar. Yo'q ekan bizga avtomat yaxshi deganlarga navbatdagi Cobalt 2022-yilda ishlab chiqarilgan kraskalari toza mana shu akamizdan. Dokumentga keyin chiqadimi? Chiqaveradi. Dokumentga generalniy доверенность chiqadi. 2022 avtomat. Mana avtomobilning motorining holati. 4-pokoleniya propan, bu tomonda ABS konditsioner. Motor hadovi qanaqa aka? Motor hadovilar zo'r. Generalniy chiqadi-a? Dokumentga keyin doверенность chiqaveradi. Заводской diskada 4 tarcha yumshoq balon, holati o'rta holatda va saloniga kelsak, xo'p, avtomobil 135.300 yurgan. 135 ming probeg. Mana aka. 2022 4-payizli avtomat korobka. Yo'lim bo'lmagan 3D polita sharti laminatsiya qilingan. Hop. Va mana aka. Yonidan ko'rinishi. Hop. Bo'ldi aka. Zapaskasi, diskasi bilan turibdi. Damkratlar ham bor va mana qozonni holati. Germetikalar o'zida tabletga propan tashalgan. Ana endi ozgina bekitilichak. Xo'p, mana. Ana endi buni narxi qiziq, narxi. Ha? Narxini necha pul so'rayapsiz o'zi aka buni? Narxini 9700 dan tushib beramiz deyapsiz-ku. 9700 dollar kam bor, 135 ming yurgan, 2022 kraskasi toza, generalniy doверенность chiqadi. Xo'p, faqat naqdmi yo nasiya, barter? Nasiya ham, barter ham qilaveramiz. Bank ham chiqarib beraveramiz, xudo xolasa. O'ziga qulay usulda kelishtirib beramiz. Hop. Aka necha pul, qancha puli borga variantga chiqadi? 4000-5000 puli bor bilan aka 50% bilan chiqib beraveradi. Eng kamida 4000 puli borga nasiya savdoga qilib berilaveradi. Barter imkoniyati ham bor. O'zini minib yurganini minib kelsa, barter qilib yetmagan variant qilib ketaveradi. Gap yo'q, telefon nomer 91 161 26 28 ushbu nomerga telefon qilib qolgan ma'lumotni o'zidan oling, omadli xariddan deyish esdan chiqmasin. Like bossam esdan chiqmasin. Mo kimniki o'zi mana? Sizga bu ham. 20 4 oy ruxsati bormidi? 4 yil. Gap yo'q, rahmat. Hazilsiz aytyapti. Qanday qilib 4 yil ruxsati bor? Aka o'tgan safar bittasi ahmoq qilgandi, umrbod tonirovka ruxsati bor edi. Endi hozir sizlar ham 4 yilda olyapsizlar. Video ketyapti ammo. Bor ruxsati. Xo'p, biz davom etaveraylik akalar. Xo'p, qarang, navbatdagi Cobalt Mokri JK2 rangda 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa buni? Hozir orqa tomonda bir dona petnosi bor, krilosi narigi tomonda. Kraskasi o'ng tomon benzin bak, orqa kriloda ozgina petno bor. Qolgan joyi toza. Generalniy chiqadimi? Chiqaveradi. Chiqaveradi. Yaxshi, tayyor bo'lsin. Avtomobilda 4 ta diska, 4 ta yumshoq balon, shumkalarigadir bo'lgan. Ham salonlarda ham bir so'mlik rasxoti yo'q deyishyapti. 67 ming probeg. Ana aka. Video registrator, avtomat korobka, orqani bitta bosamiz, oldini bitta tortamiz, zilonim bo'lmagan, evakor polilarga dur tashalgan, shumkalariga dur bo'lgan. Mana aka. Avtomobilda motorni 4-pokoleniya propan, konditsioner bor, bezabezli variantida. Xo'p. Ana. Endi oy, ana propani. Bozorlarning holati. Xo'p. Shep, buni nech pul deyapsiz? Zapaskasi yo'q-a? Zapaskasi yo'q. Xo'p, nech pul so'rayapsiz? Ha, zapaskasini qo'shib beraverar ekan. 10 mingdan tushib beramiz deyapti. Oho. Bo'ldi aka. Qanchadan? 10 mingdan tushib beriladi. Xo'p, 67 ming probeg, 2023-yil 4-payizli avtomat, bez abezli avtomat. Abez bo'lsa kerak. Yo'q, abez yo'q ekan.
Beza. Xo'p, narxi 10 ming dollardan kamini qilib beriladi. Xo'p, faqat naqdmi? Variant ham kelishaveramiz 50% to'lov bilan. Ha. Hech bo'lmagan 4 ming bilan. 4 ming yoki 5 ming puli bo'lsa, buni ham nasib savdoga qilib beraverasizlar. Muddat qancha bo'ladi uni? 6 oydan 8 oygacha beramiz. 6 oydan 8 oyga qilib berilamiz. Xo'p, barter bor, naqd bo'ladi, bank bo'laveradi. Variant bo'laveradi. Gap yo'q, telefon nomer 93lik 93lik 739 739 77 77-79 raqamlariga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zidan olasiz. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Ana endi bu sizdan masala lekin a? Sherigingizdan. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, navbatda yana bitta 2023-yil Cobalt. Buni abezlari ham bor, oq rangda, bu ham toza. Xo'p, 66 ming yuribdi bu. Mana aka abezi. Mana konditsioner, metan gazlari. Xo'p, bunga ham gen chiqaveradi. Dokumentga gen chiqaveradi. Bo'ldi aka. Avtomobilda 4 ta yangidek turibdi, yangi balon, заводской diskada. Xo'p, bundan tashqari 66 ming probeg, 2023, rulida cruise control, multisistema, monitor, video registrator, yaxshi chexollardan qo'yilgan aka. Xo'p, navorot, savorot. Bo'ldi aka. Va mana ordan ko'rinishi. Yo'q, hozir emas, bu Cobaltlar tugatib ol, Xo'p, dokumentga genda berib chiqaveradi. Xo'p, narxini necha bildingiz buni? Narxida 10700 deyapti. Xo'p, 10.700 dollar kami bor, 66 ming yurgan, 2023-yil, kraskasi toza, tayyor holatda. Faqat naqdmi? Endi uni egasiga variantdan bersa kerak. Telefonni o'zidan so'rab olaveradi. O'zidan so'rab olaveradi. Xo'p, nomerini bering. 97lik 97lik 161 161 71 77 ushbu nomerga telefon qilib, qolgan ma'lumotni o'zi bilan kelishib gaplashaverasizlar. Omadli xaridlarni qo'ysalaring bo'ldi.